Qo'limdan kelmaganda, bor jo'q bu yerda nimani eplolmaysan. Qiblagohim buzrukvorim. Tayyormiz, dada? Ha. Unda qarang. 1, 2, 3, dada. Uy qanday ekan, dada, uy? Uy. Rahmat, rahmat bolam. Men bunaqalar faqat kinolarda ko'rdim. Men shunda xato qilgan ekanman, odam bo'lmaysan deb. Dada, mazza qilib uchyapsiz, a? Ha, mazza. Qarang, dada, mana tunikafonlar вообще dahshat chiqqan, a? Ha, zo'r ekan, zo'r. Buni vodiylik usta akalarimiz qilib bergan. Kvadratini borku 135 ming so'mdan 145 ming so'mgacha hamma narsasi ichiga. Reykadan tortib samolyotgacha o'zlari olib kelgan. Hatto usta pullari ham ichiga ekan, dada. Ha, yo'q, e. Ha, zo'r arzon qilib bergan, qarang, chiroyli qilib bergan, ha? Ha, zo'r ekan lekin. Ey, video bo'lgan bo'lsang, uyni bo'shatinglar, biz ham yashaylik. Qanday chiqamiz? O'g'lim menga bu uyda sovg'a qilgan-ku. To'g'rimi, o'g'lim? Ha, dada, anov Instagramda ko'rgan bo'lsangiz, hamma otasiga uy, mashina sovg'a qilgan-ku. Men ham shu Instagram uchun mana shu uyni gaplashib qo'ydim. Zo'r uy debdi, dada. Ey, senga o'zi go'ram bo'lmaysan dedim. Yurdi, ha, ketaverdi. O'zi go'ram bo'lmadi. Ichi durguna o'zi yashayan. Agar kech yetmasa o'zi yashayan.